Serapçamız yangiliklardan to'xtam indirdilar. Assalomu alaykum inamadi Serapcha. Assalomu alaykum, yaxshimisan? YouTube kanal obunachilarimizni hammangizni Roza Ramazon oyindagi so'nggi kunlarida shunday zo'r aksiya etib beramiz. 180, 150 satilgan so'mkalarimizni 8-martda 85 mingdan qo'ydik. 7000 qolgan obunachilarimizga yana kelib doldurdik. Bu yerda shunday xo'sh so'mkalar bor. 180 mingdan ana bola satilgan so'mkalarimizdan 85 ming so'mdan YouTube obunachilarimizga qo'yib beraman. To'xtang, Serapcha hazırlaşmak 85 ming so'm. 85 ming so'mdan. Hamma yerda ko'rib tursan 99 ming eng kam so'mka qo'yib turibdilar, lekin sayarchika obunachilarına, Ag'abek obunachilarına ish yerda turgan oynadan Tumbacha borgan hamma so'mkamizni 85 ming so'mdan qo'yib beraman. Bu yerda 85 ming so'mlik so'mkalari Serapga nov kiradi ekan deb o'tirgan klientlarimiz uchun ina 220-200 mingdan sotilgan so'mkalarini 85 ming so'mdan qo'yib beramiz. Duo qilib qo'ysalar bo'ldi. Serapcha qaysi xatarlari giradi 85 degan esa? Qara, bu yerda shu popka xatari 1. To'xtang, popka xatar degansiz eng birinchimi? Birinchi xatari hammasi shu ina tumbadan Ava. Shu oynaga gelince shu xatarimizni hammasi 85 ming so'm. Esa joyini almashtirib qo'ymanglar buni. Gendan so'ng ay adashib ketibdi, hozir almashtirib. Bizda unning gurunglar yo'q lekin. Bo'qqamasin, bo'qqamasin. Yo'q. Bizda hozir 7 xalta so'mka bor. Hammasini 85 mingdan qo'yamiz. Qara. Diqqat bilan e'tiborli bo'linglar, iltimos, kelib aytib izlab tutmanglar. Yuqoridagi birinchi xatari, ikkinchi xatari, uchinchi xatari, to'rtinchi xatari, beshinchi xatari, oltinchi xatari. Bu eng tendagi so'mkalarimiz Crispella, bular qimmat so'mka. Gelsangizlar, uni ham kelishtirib beramiz. Bu yerda shu birinchi xatarimiz, shu xatar, 2, 3, 4, 5, 6 xatarini hammasini 85 mingdan qo'yamiz. Ina shularimiz ham 150 mingdan kam sotilmagan. Bu Louis Vuitton. Bu yerda Xitoy so'mkalarini sana etiketkasi bilan ko'rsataman. O'zi olib yurgan apikamlar Vibrini ham etiketkasini ham yaxshi biladilar. Brend so'mka 220-200 dan kam sotilmagan. 85 ming so'mdan qo'yib beramiz. E'tiborli bo'ling, tumbada ya'ni bu kolonnadan bu yana qarab ketadi. Kolonnadan taraf boshqa. Bu yerda bunda ochilmay turgan kashiloklarimiz ham bor. Bularni ham skitka bahosida qo'yamiz, ularni ham ochamiz. Bu yerda bu stolimizda Vibrimiz dim ko'p. Bu tumbadan bu yan tarafimizda dokumentli Misalita, Crispella qimmat so'mkalarimiz bor. Bularni ham arzon bahoda beramiz. Bu yerda kashiloklarimiz bor. Ish yerdagi kashiloklarimiz 180 mingdan kam sotilmagan. YouTube obunachilarimizga hammasini duo qilib olsalar bo'ldi. So'mkani oladilar, izinden dollarlar shaqirdak kelaveradi. 1 xatari, 2 xatari, 3 xatari, 4 xatari hammasini 130 ming so'mga qo'yib beramiz. Ulusi kichkina farqi yo'q. Farqi yo'q. Ish yerda kelib qaysi kashilokni tutsa 130 ming so'm olib yurganlar biladi. To'yi bo'layotgan qizlar sarpasini yaxshi olib turibdi. 180 mingdan kam sotilmagan shularni ham shu so'mkalarimizda mina qoshlari original. Apikamlar hamma narsani biladi. Neda novi necha so'm, novi vibri bor, necha xil ishlab chiqarishi bor. Mendan yaxshi biladilar. Ish yerda xolagan kashilokini 130 ming so'mga beraman, kelaverasizlar. Aksiya muddatimiz 17 martdan 22 martgacha bo'ladi. Iloji boricha bugun videomiz chiqsa, ertang eng saraganlarini oladilar. So'nggi kunlari undan astan qolganlari qoladi. Iloji bo'lsa, videoni ko'rgandan kelsangizlar, eng zo'r sifatli narsalarni sizlarga arzon bahoda 85 ming so'm, 130 ming so'mdan olib ketasizlar. Hammangiz magazin. Savol beradilar. Kashiloklar chiziman boshlanadi. Ya'ni bu ishning kashiloklar bor-ku. Kashiloklarimizni Kashiloklarni bir yaxshiroqlarni qo'yaylik. 15-20 ming so'mlikdan bor, lekin yaxshi vajam qo'yaylik. 25 ming so'mlik kashiloklarni 10 ming so'mdan 150 donasi bor kelaversinlar. To'xtang. 10 ming so'mdan. Seni xabaring yo'q, lekin biz 8-martda 10 ming so'mlikdan 500 dona kashilok satdik Instagram obunachilarimiz uchun. YouTube obunachilarimiz Instagram yo'q bo'lgani uchun YouTube kanalimiz bexabar qolib ketgan. Buna degan gap bu. 10 ming so'mdan satdik 8-martda 7000 qoni uchun 150 donasi bor, kelsa ulardan beramiz. Kashiloklarni Shu kashiloklarimizni kelib 90 minglik tutmanglar, iltimos. E'tiborli bu videoni ko'rib screenshot etib kelinglar. 65 ming so'mdan beramiz. To'xtang, 1, 2, 3, 4, to'g'rimi? Bormi? Buyanammi? 65 mi? Qara, 1, 2, 3 xatari hammasi 65 ming so'm. 90 dan kam sotilmagan. Go'sti param, mening brendi bor ekan, mening brendi 3 xatari bor ekan. Endi voyinli bolalarning ham bor ekan buncha, bolalarning ham bor. Ag'abek qara, hozir shurni o'zida arzon variantda tushdi. Shu xatar 2 xatar 65 ming so'mdan.
130. Hata iş ikisi de tutmaz. Endi bu iki qator, to'g'rimi? Bir ikkisi. 65 ming so'mdan qo'yib berdilar ana. 130 mi 65 mi? 65 ming so'm, ish ikki qator. Muhammed aka? 65 mi? Qolgani 130 ekan, Hı. ish ikkisi 65 ming ekan. E'tiborli bo'ling, obunachilar, narxlar e'tiborli bo'ling. Boshqa emas 130, ish ikkisini bir screenshot atib oling. 65 ming so'm, ish ikkisi qatori. Tushunarli. Sayrabchi qachongacha amal qiladi? Bugun 17-mart, 22-martgacha. Aha. Bugun kunni ikkinchi kuni bo'lsa, bozor kunigacha. Telefon nomerlarini ekranda Telefon qoldiramiz. nomer dastavkamiz yo'q. Telefon nomer qo'ygan bilan bizlar telefon urib o'tirmasalar, olib o'lmaymiz. Adreslar nima? Yaxshi. Adresni bilmaydi Alloh uchun. Urganch shahar 8 blokning 8-blokida 2-magazin Sayarchkadek kelaverasizlar. Giper tarafdan kelsangizlar, o'ng tarafda 1-blok, Infin tarafdan kelsangizlar, chap tarafda 4-blok. O'zim magazinda bo'laman, kelaverasizlar. Savdo baraka. Salomat bo'ling, obunachilar. Opa-singillarga yarib qo'ying.